Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Spark qatoriga kiramiz. Spark o'tgan safar bir obunachimiz aytdi, arzonroq mashinalarni chiqaringlar dedi. Spark qatoridan boshlaymiz. Bir ko'chadan chiqib, orqa ko'chaga kiramiz. Asa bo'larmi ekan, og'a? Olmay olmayman. Xo'p, og'a. Olmaymiz ekan. Asa bo'larmi, og'a, mashinasi? Asa bo'larmi? Ochib berasizmi? Bir ko'rsating. Assalomu alaykum. Qancha yil ekan, og'a, bu? 2014 ang? Пробег i necha? 134. 134 ming yurgan ang. Neni mashina ekan, og'a? Yurlandiki. Пробег 134, 2014 yil. Краска пятно nerida bor? Bir ko'rsatib o'tib ketay. Orqa chap tarafida. Chap tarafida. Mana shu yerda bir кусок bor ekan. Nada turibsiz buni, og'a? 65. 65. Kredit, barter To'g'ri. Hamma o'zi bor. Naqd bo'lsa 65 dan kelishiladi. Nomeringizni aytib bering. 94. 94 517. 517. 56 23. 56 23. Xo'p, og'a, savdosi barsa, ishingiz omad. Bariga Spark. Asa bo'ladimi, og'a? Asa bo'ladimi ekan? Так, motorni holati. Hozir дальнейший o'zi egasidan so'raymiz. Mashinada ko'rinadi o'zi. Qancha yil ekan, og'a? Assalomu alaykum. 2015. 2015 ang? Краска yopami, краска? Eshik radiator bo'lsa. Eshik birinchi eshikdan Orqa eshik. Orqa eshikda, chap tarafda bo'sag'anasida kirelda. Пробег necha? 228 ming. 228 ming yurgan. Nada turibsiz buni, og'a? 65. 65. Kredit, barter ikkilamchi naqdda 65 ga kelishasiz. Так, nomeringizni ayting, og'a. 97. 97. 452. 452. 87 41. 87 41 ang. Xo'p, og'a, ishingiz omad, savdoingizni bersin. Obunachilar, telefon tavarasizlar. Mashina sotsak, sotib olacak bo'lsa, yordam beramiz. DTP mashinalar bo'lsa ham yordam beramiz sotishga. Xo'p, og'a, buni ham olib o'tamiz. Keyingi uchur. 17-yil ang, avtomat. Пробег necha, og'a? U почти 130 ming bo'lyapti, 127 ming. 127 ming. Краска degan yeri bormi? Yo удар yegan. Eshikning yarmida bor. Arka eshikning yarmida. Ikkinchi bor. И berinde bor краска. Так, nada turibsiz bular? 75 kelishamiz. 75 kelishasiz. Kredit Hammasi bor. novg'a bersa bank hammasini chiqarasiz. Nomeringizni ayting, og'a. 97lik 97 518 518 11 66. 11 66. Aziz obunachilar, telefon tavarasizlar. Asa bo'ladimi? Ya yo'qmi? Xo'p. Sotsak, sotib olacak bo'lsa, avaliya bo'lgan mashinalarda DTP bo'lgan bo'lsa, sotishga yordam beramiz. Asa bo'ladimi? Xo'p, og'a. Qancha yil ekan bu, og'a? Bu 13'ten tek pasaportu 12 lekin. Taza motor. Aa, 25 motor. Aa. Xo'p. 13 ekan texpasport, 12 ekan, motori toza. Пробег ini aytib bering, og'a. 60 bin ya. Так. Aa, yan tarafında knopka yan ben narsani yuzini yuribman. Prujinni. Men prujinni ushlabman. Так, motorni holati. Yaxshi motor. Barola paket, salonni ichi holati нормальный holatda, balonlar ham нормальный holatda. Taza balon paketi. Toza deydi Mustafa. Nerede turibsiz? Metal 25. Metal 25 ang. 25 ta qo'yilgan. Xo'p, nerede turibsiz, Mustafa? Mana 61. 60 million. 58 etib beraman bitta. 58 bitta dovuni ekan. Kredita? Kreditda endi bilaman lekin to'lash. Kreditga chiqmaydi manimcha. Ya anaqa egasini ursangiz galishasiz. Novg'ani aytacak bo'lsangiz. Nerni mashina dedingiz buni? Shaharni. Shaharni mashina Urganch shaharniki. Nomeringizni ayting. 99 99 296 296 22 71. 22 71 ang. Tovush tobo ishingiz omad savdosi bersin. Keyingi Spark. Qancha yil og'a bu? 13. Tak, salonni ichi. Gazda axir. Qachon yurgan dedingiz og'ami? 102 ming yurgan. Qancha yil? 13 dedingiz. Tak, nerni mashina og'a bu? Xivoni mashina. Kredit, barter? Ulara yo'q. Naqdda. Nomeringizni ayting og'a. 93 965 26 47. Xo'p, ustoba, savdosi bersin. Ishingiz omad. Ganda qog'ozda yozilgan ekan. Egasini bezovta etmaymiz menimcha. Mexanika Kraska 2 bo'yalgan 65 million 2014 200 ming edi. Egasi bu avtomobil plus park egasi ofis deb turibdi. Tak, qog'ozni olib ketamiz. 65 million so'm. Договорni ham beriladi. Asab olami ekan ha? Asab olami? Ya yo'qmi? Asab olami? Asab olami axir? Xo'p. Tak. Hozir дальнейший so'raymiz. Qancha yil ekan bu og'a? Bu 13 yil 185 ming yurgan birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya 185 yurgan 13 yil. Bir kirelida kraskasi bor. Oldinda kirganda. Aha. 63 millionda turib 63. Naqd bo'lsa qaytasiz. Kredit yo'q. Tak, nomeringizni ayting. 99 99 564 564 41 79. 41 79. Xo'p og'a, ishingiz omad, savdosi bersin. Telefon tavarashda. Agarda mashinangizni sotacak bo'lsangiz, mashinchi, mashin furushlarga bermasangiz, Xorazmcha aytganda mashin olib sotanlar bermasa, bermayacak bo'lsangizlar, menga yana Instagram, Telegram, YouTube kanalimda silkalar bor. Telefon atasizlar, Telegram kanalimga tashlab beraman. Бесплатный. Xayr puliga hech narsa kerakmidi? Iloji boricha mendan foyda desa bo'ldi. Asa bo'ladimi aka og'a? Asa bo'ladimi? Tushiraman. Tushiraman. Hozir eshik koridor 4 mashin qoldi, keyin baridan o'tamiz. Kraskasi bormi ekan buni? Kraska kalenda bor. Kam taraf kalenda. Keyin taraf kalenda. O'zi agar kamerani yaqinlashtirsangiz bilinadi ekan. Salgina. Salgina emas, yaxshi yo'q. Qancha yilda deysiz buni? 2010 yil. 2010 пробег Пробег 140 ming. 140 ming yurgan, ang. Nima deb turibsiz buni? 45 bo'lsa beriladi. 45 bo'lsa, naqd bo'lsa ustunda kelishasiz. 45 bo'lsa sotiladi. 45 sotiladi. Bo'ladoni 45. Bo'ladoni 45 ekan. Kredit, barter Naqd bo'lsa beriladi. Naqd beriladi. Bu siznikimi? Bor sizniki. Asha buni mali ikkisini bir nomer aytasiz. Tak. Bu 12 yil. Qancha yurgan пробег aka? 200 ming yurgan. Bu 200 ming yurgan 12 yil. Gaz qo'yilgan. Metan bor. Nima deb turibsiz bunga? Bunun aytilishi 56 million aytildi, qaytiladi. Aytilishi 56 million qaytiladi ekan. Xo'p, ikkisi ham shanli mashina. Shanniki. Nomer aytib bering aka ikkisini. 97lik 97 092 092 77 00. 77 00 ang. Xo'p, aziz obunachilar, telefon tavarasida ishi nomerlari. Xo'p, ishingiz omad, savdosi bersin. Asa bo'ladimi? Xo'p. Kerakmidi ekan bu tarafa? Bir koridor chiqildi, keyingi koridorga o'tamiz.